Bugun yo'llarda harakatlanayotgan transport vositalari hamda piyoda harakati ishtirokchilarining tartibli va qulay harakatlanishlari uchun yo'l ravonligi, qolaversa yo'l belgilarining ham mavjudligi muhim omillardan hisoblanadi. Qashqadaryo viloyati hududidan o'tuvchi jami avtomobil yo'llari 22.035 kilometrni tashkil etib, shundan xalqaro ahamiyatdagi avtomobil yo'llari 437 kilometrni, davlat ahamiyatidagi yo'llar 926 kilometrni, mahalliy yo'llar 2124 kilometrni hamda ichki xo'jalik yo'llari 18.548 kilometrni tashkil etadi. Joriy yilning 9 oyi davomida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan harakatni tartibga solish samaradorligini oshirish maqsadida viloyat hududida avtomobil yo'llari va ko'chalariga 2709 ta yangi yo'l belgilari o'rnatildi. 4519 dona yo'l belgilari yangisiga almashtirilgan bo'lib, 302 dona yo'l belgilari qayta tiklandi. Transport hamda piyoda harakati ishtirokchilarining tartibli harakatlanishlari uchun 51 dona choraha hamda piyodalar o'tish joylarida svetofor qurilmalari joriy yil 9 oy davomida o'rnatish ishlari olib borildi. Yo'l yotoq chiziqlari chizish ishlari 1893 kilometrda amalga oshirilgan bo'lib, piyodalar xavfsizligini ta'minlash maqsadida 1272 ta piyodalar o'tish joylari qayta tiklandi. Shuningdek, 81 ta yangi piyodalar o'tish joylari qurildi. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining tashabbusi bilan 2,410,813 kvadrat metr yo'lning qatnov qismi ta'mirlandi. Velosiped haydovchilarga qatnov uchun 36 kilometr velosiped harakatlanish tasmasi tashkil etildi. Yo'lni ikkiga ajratuvchi hamda yo'l yoqalarida 10,000 pagometr birinchi toifali muhofazalovchi to'siqlar o'rnatildi. Haydovchilar hushyorligini oshirish maqsadida 24 ta sun'iy notekisliklar qurildi. Yo'lga chiqdikmi? Har birimiz yo'lovchimiz. Bugungi kunda 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan barcha yo'l qoidalarini to'liq amal qilish kerak, bilishi kerak. Qarshi shahri misolida olib qaraydigan bo'lsak, yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarni shahar ko'chalarida har qadamda ko'z o'ngimizda yaqqol namoyon bo'lyapti ular amalga oshirilayotgan ishlari. Yo'l yotiq chiziqlarining chizilishi, umuman yo'l harakati belgilarining o'rnatilishi bu inson omilini insonni hayotini xavfsizligini ta'minlash bilan bog'liqdir. Buni esa aholiga, keng jamoatchilik o'rtasida ularga bu belgilarning mohiyati nima? Bu qanday belgi va biz qanaqa tartibda harakatlanishimiz lozimligini anglatadi. Ichki ishlar bo'limi GAI xodimlar tomonidan yo'l harakati xavfsizligi bo'yicha katta ishlar amalga oshirilib borilyapti. Jumladan mana shu bolalar piyodalar o'tish joylari juda yaxshi bir tartibga solinib chiroyli ishlar qilib borilyapti. Yo'l harakati qoidasi bo'yicha mana chekka qishloqlardagi joylarga ham hozir radarlar qo'yilyapti. Bu juda yaxshi, chunki bu mana davlatimizning qilayotgan ishlari hammasi shu xalqimizni, aholimizni farovonligi, tinchlik, xotirjamligi uchun qilinyapti. Nevaralarimiz bor, bolalarning xavfsizligi bo'yicha juda mana yo'l harakatiga mana belgilar, yaxshi-yaxshi belgilar qo'yilib, masalan shu tushuntirishlar bo'lyapti, bog'chalarda bo'lyapti, ishda mana ko'ryapmiz, matbuotda, gazetalarda o'qiyapmiz, bog'chalarda, maktablarda mana shu GAI xodimlar, ichki ishlar xodimlari tomonidan targ'ibot, tashviqot ishlari bo'lib, juda yaxshi. Buni hammasi xalqimizda tinchlik, xotirjamlik uchun bo'layotgan ishlar. Hammasi uchun katta rahmat. Bir so'z bilan aytganda, yo'l infratuzilmasini yaxshilash borasida qilinayotgan ishlar kelgusida inson omili xavfsizligini ta'minlanishi bilan bir qatorda yo'llarda harakatlanayotgan transport vositalarining tartibli harakatlanishini ta'minlaydi. Barcha harakat ishtirokchilari yo'llarda tartibli harakatlanishsa, o'zlari hamda o'zgalar hayotini xavfdan yiroq qilgan bo'lar edilar.